Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan Uz Lider kanali. Yenisey kombayn sotiladi ekan, 90-yil yili ishlab chiqarilgan. Hozir shuni sizlarga tanishtirib o'tib ketamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz, telefonlashib olaverasizlar do'stlar. 90-yil yili dokumentlari bor. Tayyor soz holda. Arzonroq bahoda kelishib sotiladi ekan. Az tashqaridan bir ko'rsatib beramiz. Shol sezondan chiqib shunday turibdi. Shol sezonda ishlagan. Mana do'stlar. Tayyor narsa, qiziqqanlar bo'lsa telefonlashib olaverasizlar. Dostlar, balonlu haleti. Motor remonta kelib turgani yok ahren. Motoru sağza gelen yürüp durgan traktör. Dostlar, kombayn kızı kıpırgenler olsa hoş. Kombaynın aytılış bahası 25 milyon. Gəlis bərləri üstündə soda başladı. Sizlər görüb durğanlarınız deyin. Təyyar kombayn. Sal sezonda yürüb işləb xizmət etkən azı buğday sezonuna təyyar bulub tutdu. Hoş, mənə dostlar. Bəqtay bu nəsən baraxır, hə? Qoşumca. Qiziqqanlar bo'lsa, telefonlashaverasizlar. Ekranda telefon nomerlari bor. 90-yil yili ishlab chiqarilgan Yenisey kombayn. Soz, motor remont, boshqa narsalari yo'q, rasxoti. Telefonlashib olaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Joy va joy o'rni yoki o'z shaxsiy mulklaringizni sotishda reklamaga ehtiyojingiz bormi yoki o'z biznesingizni rivojlantirishda reklamadan foydalanmoqchimisiz? Quyidagi raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Unutmang, reklama uchun qilingan harakat biznesingiz rivojlanishi uchun bosilgan birinchi qadamdir.